Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana shu qo'yimiz sotuvda, mana egiz tuqqan bolalari, mana mah mah mah. Mana shu oldida ketayotgan kattarog'i qo'chqorcha. Bittasi sog'liq. Mana. Kimga qiziq bo'lsa, enasini ham e'tiboshi yaxshicha qurib qolmagan. Yosh, ikkinchi tug'ishi bu. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 94lik 340 55 52 aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu dehqonni o'zida mana. Oladigan real xaridorlar bo'lsa, sotamiz. Olib borib mana bu ko'paytiring mana. Oldingi tuqqanda ham egiz tuqqan bu. Mah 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 mah. Mah mah. Ke. Bolalar yaltiradi. Otasi juda katta qo'chqor bo'lgan buni. Yaqinda o'sha bola olib keyin sotib yuborildi. Bolasini ko'rasizlarmi? Yaltiroq junligini. Mana shu qo'chqor bunisi sog'liq. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.